assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugun sizlar bilan sakkizinchi sinf informatika va axborot texnologiyalari darsligi bo'yicha kompyuter tarmoqlaridan maqsadli foydalanish moduli bo'yicha dars mashuni olib boramiz aynan bunda sizlar bilan tarmoq qanday tuziladi tarmoqni loyihalash qanday bo'ladi tarmoqdagi qanday qurumlardan tashkil topgan ularning ishlash mexanizmlari tamoyillari qanday turlari qanday bo'lishi va shu dars mashg'ulot davomida biz yana shu tarmoqni qurishda asosiy bosqichma bosqich loyihalarni ko'rib chiqamiz unda demak siso dasturi orqali tarmoqni qurib demak ular bo'yicha ma'lumot almashish jarayonini ko'rib o'tamiz dastlab darsimizni yani, boshlashdan oldin aynan o'zi tarmoq tushunchasi nima u qanday maqsadlarda ishlatilishi bo'yicha gapirib o'tamiz demak kompyuter tarmoqlari odatda ikkita foydalanuvchilar o'rtasida endi bir nechta foydalanuvchilar o'rtasida demak ma'lumotlarni almashish uchun o'zaro bog'langan kompyuterlar tarmoq elementlaridan tashkil topgan majmua hisoblanadi bu yerda ma'lumot sifatida aytishimiz mumkinki video axborot yoki bo'lmasa ovoz har xil turdagi foydalanuvchia o'rtasidagi ma'lumotlar oqimi ma'lumot almashish jarayoni kuzatiladi demak tarmoqni maqsadiga ko'ra demak demak ikki turga bo'lishimiz mumkin bu bir maqsad va ko'p maqsadli tarmoqlar deb yuritiladi aynan bu yerda bir maqsadli tarmoqlar aynan misol sifatida aytishimiz mumkiki bu yerda masalan notbuk va printer sifatida qabul qilishimiz mumkin chunki bu yerda shu noutbukdan faqatgina bitta maqsadda ya'ni printerga biror bir axborotni yoki xabarni chop qilish ishlatiladi ko'p maqsadli tarmoqlar odatda hozirgi kundalik hayotimizda ko'p uchratadigan o'sha ip telefoniya yoki bo'lmasa bir biror bir ip tv har xil turdagi texnologiyalar mavjud yoki biz internetdan foydalanish jarayonimizda har kim har xil internet resurslardan foydalanadi bularni demak ko'p maqsadli tarmoqlarga kiritishimiz mumkin bo'ladi umuman olganda bizda tarmoq qanday quriladi tarmoqning elementlari qanday shu bo'yicha biz gaplashib o'tib ketamiz bu yerda mana misol sifatida aytishim mumkinki oddiy qisqa tushuntiradigan bo'lsak biror bir obyektni qurish uchun misol uchun uyni qurish uchun ham ustalarga oddiy holatda demak xam ashular kerak bo'ladi misol uchun uyni qurish uchun g'isht kerak yoki biror bir o'sha har xil turdagi simlar har xil tashkil topgan bo'ladi demak bizda bularni nomini demak biz tarmoq komponentlari deb yutiramiz biror bir tarmoqni tashkil qilishimiz uchun bizda asosan uchta komponent kerak bo'lar ekan birinchisi bu qurilma kerak bo'lar ekan bizda va qurilmalar o'rtasidagi uzatish muhiti ularni bog'lovchi liniyalar kerak bo'ladi va o'sha tashkil topgan qurilgan tarmoqdagi servislar ya'ni bu yerda kompyuter bo'ladigan bo'lsa uning ichidagi servislar masalan windows operatsion sistemasi bo'lishi mumkin har xil turgi draverlar bo'lishi mumkin demak o'sha jamlanmadan şey, hosil bo'lgan tarmoq tushunishimiz mumkin bo'ladi demak har biri uchun alohida qisqacha qisqacha demak biz nazar ma'lumotlarni berib o'tamiz demak birinchi aytib o'tib ketdikki qurilmalar odatda ikki xil ko'rinishga kerak bo'ladi demak bu oxirgi qurilmalar yoki terminallar deb yuritiladi bular odatda bizni kompyuter noutbuk printer planshet bu shu foydalanuvchi tomonidan o'rnatilgan qurilmalar nazarda tutiladi demak bizda de ip telefoni yani, ham bo'lishi mumkin yoki televizorni yani, o'zi ham bo'lishi mumkin keyinchalik oraliq qurilmalari deb yuridilar oraloq qurilmalari odatda ikkita foydalanuvchi o'sha uzatuvchidan to qabul kunuvigacha bo'lgan oraliqda joylashgan qurilmalar bular odatda switch router firewall har xil turdagi tarmoq komponentlaridan tashkil topgan bo'ladi ho'p bularning endi biz tanishib o'tdik birinchi navbatda demak tarmoq qurilmasi kerak bo'ldi ikkinchisi uzatish muqda demak biz qurilmalarni o'sha foydalanuvchilar orasida foydalanuvchilar yonida joylashtirganimizdan keyin albatta demak bularga bog'lovchi tashkil topish kerak demak bog'lovchiin vazifasi o'sha qurilmalardagi o'zaro seansni ushlab turish uchun aloqa vosita hisoblanadi bularga ush bularni ham uch xil turga bo'lishi mumkin metal kabellar bo'lishi mumkin optik kabellar va simsiz aloqa bo'lishi mumkin demak metal kabellarni biz har bir bu aytib o'tilgan shu qurilmalar kabellar bo'yicha ham keyingi darslarimizda yana to'liq va chuqurroq ma'lumot berib o'tamiz hozir demak biz uchun umumiy holatda qarayapmiz bu yerda demak metal kabellar odatda bu ikki xil turga bo'linadi bu ham yani, simmetrik kabely as kabellar deyiladi biz buni turmush hayotimizdan h ko'p ko'rib o'tamiz odatda hozir har bir uyda demak internet kelib tushgan aynan internetga internet e'tibor bergan bo'lsangiz u yerda izernet degan kabel bor o'sha izernet şey, kabelni ham simmetrik kabel sifatida qarashimiz mumkin yoki uyimizga kelgan telefon liniyalar demak simmetrik kabelning ma'nosi demak juft simlardan iborat bo'ladi bittasidan signal jo'natilsa ikkinchisini qabul qilinadi demak odatda bular ikkiga ikki ikkiga to'rt ikkiga sakkiz har xil turdagi simmetrik kabellardan iborat bo'ladi odatda bular kabellarning materiali mislardan mis kabeldan tashkil topadi chunki fizik darsliklardan ma'lumki demak mis kabellarning o'sha solishtirma qarshiligi boshqaga nisbatan yaxshi bo'lganligi uchun va korroziyaga nisbatan chidamli bo'lganligi uchun odatda simmetrik kabellar tanlanadi bularning simmetrik va kaksial kabellar a endi kaksial kabellarga gapiradigan bo'lsak kaksial kabellar <gülüyor�> odatda bu tasavvur qilishingiz mumkin bo'lgan aynan bizdagi o'sha televideniya televizorga kelgan orqasida mana bu antenna kelib tushadi u yerda ikkita o'zkatgich bo'ladi ichki va tashqi aynan bular simmetrik kaksal kabellarga misol bo'la oladi demak e, simmetrik va kaksal kabellarning o'sha chastota diapazonlari bor bu bo'yicha ham keyinchalik to'liq tushunchaga bo'tamiz rasmda e, ko'rsatilgandek demak de, mana kabiller, bu yerda mana simmetrik kabellar bu yerda kaksal kabellar aynan televizorlarnig keyin orqasida shunurlar yoki izn kabellar tushuniladi hozirgi <laughs> kunda transport tarmoqlari transport aynan magistral kanallarda ishlatiladigan yani optik kabellar mavjud optik kabellar ham ikkita turga bo'linadi bular bir modal va ko'p modal deb yuritiladi aynan bularni ishlatilishi bo'linishiga sabab aynan bularni farqi demak asosan ikkita qurilma o'rtasidagi masofaga bog'liq holda amalga oshiriladi bir modal kabellar maaan magistral kanal shaharlarni bog'lashda o'zaro ko'proq ishlatiladi magistral ko'p modal demak optik tolalar esa bu bizda aynan stansiyada kuzatiladi bu serverlardan o'sha o'zaro bog'langan serverlar bo'lishi mumkin stansiya holatida ishlatiladi va bular ham demak o'sha bizdagi uzatish muhiti sifatida qaraladi keyingi demak uzatish muhiti sifatida qarashi mumkin demak bizadagi demak radio uzatish liniyalari ya'ni wi wifi y max bbui misol qilib aytish mumkin ho'p yuqorida aytib o'tilgan bizdagi komponentlar sifatida qurilma va uzatish muhitini ko'rdik demak qurilmalarni joylashtirdik va ularni orasidagi E, liniyalarni demak yotqizib bir biriga bog'ladik ana endi bizga kerak bo'ladi o'sha tashlangan joylashtirilgan qurilmalarimizni servis qismi aynan software qismi deb yuritiladi bu aynan tizimning ishlashi uchun kerak bo'lgan dasturiy ta'minot tushuniladi bu yerda masalan windows operatsion tizimi linux operatsion tizimi yoki ularni ishlatish uchun har xil turdagi draverlar ham aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi har xil turdagi dasturlar yoki brauzer ham bitta dasturtoma sifatida servis sifatida qarashimiz mumkin ho'p mana bu yerda mana tarmoq kompaniyada umumiy holatda keltirilgan demak biz gapirib o'tib ketdikki demak mana bizda oxirgi qurilmalar oxirgi qurilma ip telefoniya demak bu bo'lishi mumkin server bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa oddiy foydalanuvchi kompyuter shaxsiy kompyuter armoq demak bu oxirgi qurilmalar mana ikkita tarafda joylashgan va ularni bog'lash uchun oraliq qurilmalar demak oxirgi foydalanuvchilar o'rtasida joylashgan oraliq qurilmalar bo'lishi mumkin switch hub router har xil turdagi tarmoq qurilmalari bo'lishi mumkin bular bo'yicha ham biz mashg'ulot davomida yani, to'liqroq yana aytib o'tib ketamiz demak bularni bog'lash uchun mana demak uzatish linlari masalan bu bo'lishi mumkin simmetrskiy kabel yoki yani, bo'lmas optik kabel yoki yani, boya aytganimizdek wifi orqali ham bog'lanishi mumkin umumiy holatda tarmoq quyidagilardan tashkil topadi keyingi darsimiz demak bu tarmoqni yani, biz qurib yaratganimizdan keyin umumiy holatda turlari turlarini gapirishdan oldin demak biz intranet ekstranet internet degan tushunchalarga ta'rif beradigan bo'lsak bularni turini kengroq miqyosda olishimiz mumkin bo'ladi misol uchun internet tarmog'ida deb bu bu yani bizda internet tarmog'ida bitta tashkilotga tegishli bo'ladi u yerda misol uchun biz oddiygina biror bir, bir do'konni m sifatida misol qilib olish mumkin u yerda masalan o'zining kamerasi bo'lishi mumkin kichkinagina yoki bo'lmasa o'zini xizmati bo'lishi mumkin yoki oshxona sifatida bitta restoran sifatida qaraydigan bo'lsak xizmat ko'rsatish ovqatlar tizimi ro'yxati bo'lishi mumkin u yerda o'zaro kichkina tashkil qilingan tarmoq tashkil qilinadi bu yerda u tarmoq eng ishonchli himoyalangan tarmoq deyiladi chunki tashqi muhtga bog'lanmagan holatda amalga oshiriladi ekstranet tarmoqlari odatda bu yerda bir nechta tashkilotlar o'rtasida aloqani ta'minlash tushuniladi misol uchun siz o'sha restoranning bir nechta filiallarini ochganedingiz har bir tumanda yoki viloyatda buni holatda ekstranet tarmoq deyishimiz mumkin bu yerda aynan o'rtada sizda o'sha liniyani tashkil qilish uchun qo'shimcha provayderlardan demak liniyani biz arendaga olamiz va o'sha har xil firmalarni orasidagi aloqani ta'minlashiiz mumkin bu yerda ham bizda de, demak liniyani arenda sifatida ijara sifatida qaraladi va qolgan qismlari demak o'sha tarmoq administratoriga tegishli bo'lishi mumkin keyingi keyingisi internet bu yerda ham hamma narsa bu yerda butun jahon miqyosida qaraladi dunyo miqyosida bu yerda siz faqat undan foydalanishingiz mumkin bo'ladi u foydalanish har xil turdagi video audio fayllarni ko'chirish yuklash har xil xizmatda foydalanish mumkin bo'ladi endi shularga qarab turib mana bu yerda de, demak biz aytib o'tib ketgan ma'lumotlar qisqacha nazariy qismi demak quyidagilarda keltirib o'tilgan ana endi umumiy holatda biz mana shu internet ekstranet internetdan kelib chiqqan holatda demak masshtabiliki bo'yicha quyidagi turlarga bo'lish mumkin asosan o'zi ko'p ishlatiladigan bizda lan man lan deb yuritiladi bu narsa local area network metropoliten a va vaor akjhn global tarmoq deb tushunishi mumkin va hozirgi kunda tarmoqni rivojlanishi bizdagi hozirgi axborot texnologiyalarining jadal rivojlanishi natijasida va undan tashqari mana bu hozirgi kunda kirib kelayotgan sun'iy intellekt har xil turdagi texnologiyalarni rivojlanish asida demak tarmoqlarning mashtabiligi bo'yicha bir necha qismlarga ajratib tashlangan bu demak birinchisi mana ma aytishim mumkin personal area network demak bu oddiy uyingizdagi kompyuter ulangan printer u yerda yana bo'lishi mumkin ip telefoniya har xil turda kichkinagina demak tarmoq tushuniladi mana bu yerda ko'rilgan mana bitta kompyuteringizga bir nechta ilovalar ip telefoningiz ulangan bo'lishi mumkin printer ulangan bo'lishi mumkin bluetooth orqali qaysidir meshkalar maa sichqoncha ulangan bo'lishi mumkin odatda bular o'n metr oralig'ida joylashgan shu insonning atrofida joylashgan qurilmalar va ularning o'zaro bog'lanishi nazarda tutiladi keyinchalik lan deb yuritiladi demak man degan bor har biriga demak E, bular masshtabini egallagan maydoni bo'yicha qismlarga ajratsak bo'ladi bu personal area network demak shaxsiy lokal tarmoqlarni gapirib o'tib ketdik bu yerda endi keyingi navbat demak bizda aytishim lan bundan keyingi etapda turadigan demak lan qismini aytishi mumkin lan lokal tarmoqlar odatda uncha katta bo'lmagan biror bir masalan e, maktabda joylashgan kompyuterlar tarmog'i bitta xonada bir nechta işte, masalan o'n o'n beshta informatika xonasida masalan o'n o'n best kompyuter yurladiga bo'ls ularni bir kichkina lokal tarmoq deyishimiz mumkin bo'ladi odatda lokal tarmoqlar yagona tarmog operatsion tizimi boshqaruvida bo'lishi mumkin odatda tezliklar endi bu tezlik yuz megabit sekundgacha deb aytib o'tib ketdik bu aynan internet provayderdan kelgan o'sha bizga kelib tushgan xizmatga bog'liq bu qanday texnologiya ishlatishimizga qarab turib tezlik ham har xil bo'lishi mumkin demak biror kichik hudud korxona miqyosida kichkina binoda biror bir kompyuterlar o'n o'n beshta yoki endi bu yerda aynan kompyuterlar sonini ham aynan ayta olmaysiz chunki bu yerda o'sha endi bu yerda besh yuztadan ko'p emas deb aytib o'tib ketilgan rekomendatsiya bo'yicha lekin buni ham bir nechta to'rttadan to o'ngacha yoki elliktagacha yoki yuztagacha olib o'tishimiz mumkin bo'ladi keyingisi komp deb yuritiladi odatda korporativ hozirgi kunda korporativ tarmoqlarda ham yuritiladi bu korporativ so'zi aynan tashkilotga tegishli bo'ladi masalan olish universitet miqyosida olishimiz mumkin universitetda misol uchun bir nechta fakultetlar bor fakultetlarni o'zaro bog'lovchi liniyalar bor har bir fakultetning o'zida kichin lokal tarmoqlari bor laboratoriya xonasi bor yoki boshqa binolari bor umumiy holatda bularni korporativ tarmoqlar deb yuritiladi yani mana chizmada ham bularni ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi keyinchalik demak bizda man degan tushuncha bor demak metropoliten to'p demak bu odatda o'sha lokal tarmoqdan kattaroq bu shahar miqyosida olinadi bu yerda asosan yirik shaharlardagi tarmoqlar megapolislar sifatida qaraladi hudud jihatdan demak bir nechta lokal tarmoqlar bir nechta tarmoq ostilarini bog'lash tushuniladi keyingisi demak bizda an demak ie iro network bu butun jahon internet tarmog'i ya'ni keng miqyosdagi hududlar har xil turdagi davlatlarni bog'lash uchun demak tashkil qilingan tarmoq tushuniladi biz tarmoqlar bo'yicha ham qisqa qisqa aytib o'tib ketdik undan tashqari bizda keyingi o'rganadigan bu dars o'rganadigan narsa tarmoq topologiyasi demak tarmoq topologiyasi o'zi nima demak e, birinchi navbatda tarmoq topologiyasi xarita aynan bizda biz, biz biror bir hududni xaritasini oladigan bo'lsak aynan tarmoqda bu tushunchani topologiya deb yuritiladi demak qurilmalar qanday joylashgan ularning bog'lanishi qanday ular qanday turdagi ip adreslar orqali amalga oshiriladi shularni akslantiruvchi vazifasini bajaradi umumiy holatda tasavvur darajasida har qanday tarmoq punktlari va ularni birlashtiruvchi liniyala tashkil topgan bo'ladi odatda topologiya ikki xil bo'ladi bu demak fizik topologiya va mantiqiy topologiya deb yuritishimiz mumkin biz aytamiz ko'pincha topologiya deganda yunduzsimon hafqasimon deyiladi bu fizik topologiya ichidagi terminologiyalar tushuniladi umumiy holatda demak topologiya ikki xil bo'ladi fizik, demik, fizik topologi, köz, yani, aksi, kanda, va mantiqiy topologiya demak fizik topologiya biz ko'zimiz bilan ko'rib turgan jarayon ya'ni qurilmalarning aksi aynan qayerda joylashgan ularning umumiy tuzilishi qanday ular qanday tugunlarda va ularni bog'lovchi joylashtiradigan aks ettirilgan demak manzara tushiriladi endi mantiqiy topologiya esa bu mantiq topologiya xabarlar tarmoqdan qanday o'tishini tasvirlaydi ya'ni bular ko'proq ip adres ya'ni tarmoqda qurilmalarga beriladigan demak ip adreslar sifatida tuzilishi bo'lishi mumkin masalan bo'lishi mumkin yani biz tarmogimizni halqa topologiyasida qurishimiz mumkin lekin ichida umumiy holatda bu mantiqiy fizik topologiyaga to'g'ri kelishi mumkin shuning uchun aynan topologiya kelganda demak biz aynan har xil turdagi dasturlar borki skaner degan tarmoqni skanerlab beradi bu tuzilishi yani, ko'rinishi jihatdan farqlanishi mumkin demak fizik topologiyalarga qisqacha qisqacha gapirib o'tamiz hozirgi kunda demak halqa topologiyasi mavjud undan tashqari yunduzsimon shinasimon daraxtsimon demak tuzilishigi qarab turib har xil turdagi nuqta nuqta topologiyalar mavjud shular bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tamiz xalqa topologiyasida ma'lumotlar yopiq siflda ya'ni biror bir qurilmalar o'rtasida jarayon bo'ladi masalan bir nechta qurilmalar o'zaro bog'langan bo'lishi mumkin bu yerda har bir o'tuvchi de, liniya bu bo'lishi mumkin zaxira varianti ham o'ylab topilgan bo'lishi mumkin bu yerda demak bu aynan kompyuterning resursiga bog'liq ya'ni bu yerda tarmoq kartasi degan tushuncha bor ya'ni tarmoq kartasi bu kelayotgan signalni demak sizga o'sha soft feani o'tkazib beradigan qismi hisoblanadi bu yerda de, demak qirq besh degan demak kabelning qismi aynan kelib uadigan qismi tushuniladi bu yerda bir nechta işte, tashiluhda kamida ikkita o'sha işte, karta iborat bo'lishi mumkin va ular o'zaro bog'langan bo'lishi mumkin endi falt ma'lumotlar aytib o'tib ketdik yopiq siklda ma'lumot almashiladi bu yerda katta masofalarni qamrab olishi mumkin bu yerda yana afzalliklarni aytish mumkinki bu yerda har bir signal bu yerda de demak ma'lum uzatilgandan keyin signallar so'nishi kuzatiladi har bir qurilmada signallar qayta tiklanib va qayta kuchaytirilishi mumkin bo'ladi simon topologiya mana ko'rishimiz mumkin simon topologiyada markaziy uzelmasan bu yerda bo'lishi mumkin switch yoki hab yoki router sifatida bo'lishi mumkin demak bular asosiy markaziy uzel bilan rada lina orqali bog'langan hisoblanadi bu yerda uni afzalligi shuki markazlashtirilgan boshqaruv demak bitta qurilma ishdan chiqadigan bo'lsa boshqalarga ta'sir ko'rsatmaydi lekin halqa topologiyasini aytish mumkinki agarda birorta xalqata mana bu yerda joylashgan biror kompyuter ishdan chiqadigan bo'lsa boshqa kamida ikkita ta'sir bo'lishi mumkin boshqa liniya bilan bog'lanishda asosiy kamchilik sifatida qarashimiz mumkinki bu yerda aynan markaziy turgan element komponent ya'ni svich ishlab chiqadigan bo'lsa bular o'zaro demak ma'lumot almashmasligi mumkin bo'ladi keyinchalik yacheyka topologiya deyiladi albatta bu daraxtsimon deb ham ko'pincha yuritiladi daraxtsimon topologiya ya'ni bir biri bilan uzviy bog'langan hisoblanadi bu yerda asosiy afzallik shundaki ma'lumotlar oqimi oqimim katta ma'lumotlar oqimini uzatishda bo'ladi xavfsizlik nisbatan ham boshqalarga nisbatan yuqori xavfsizlik ko'rsatishga ega bo'ladi kamchilik sifatida esa bu yerda demak har bir qurilmaga alohida tarmoq boya aytganimizdek tarmoq karta setaв kartani o'rnatgandan keyin bizda bo'lishi mumkin xarajatga nisbatan katta xarajat chiqishi mumkin yuqori xarajat talab qilishi mumkin ko'proq interfeys talab qiladi har bir biriga alohida alohida kabellar sarf kuzatilib o'tiladi demak bu topologiyani tanlash bu tarmoq administratoriga bog'liq işte. ravishda amalga oshiriladi va o'sha qilayotgan tarmoqning maqsadidan kelib chiqqan holatda tarmoq topologiyasi tuzatiladi sakkizinchi sinf darsligi bo'yicha biz har bir o'tilgan darslarni mustahkamlash uchun biror bir muhit ya'ni simulyator deb yuritiladi shular orqali biz o'sha tarmoqda kuzatiladigan jarayonlarni ko'rib o'tishimiz mumkin shuning uchun biz sisko paket treer degan dasturdan foydalanamiz bu aynan hozirgi kunda oltiu ikkinchi versiya sakkiz u ikki har xil versiyalari bor demak siz aziz o'quvchilarga tavsiyamiz shuki demak olti ikkinchi versiya bu eng oddiy holatda tuzilgan bu yerda litsenziya muammosi bo'lmaydi bemalol tarmoqdan foydalanishingiz mumkin bu yerda mana shu biz aytib o'tgan mana bu yerda har xil buni keyingi darslarda chuqurroq aytib o'tib ketamiz bu yerda aynan bu yerda aynan o'sha tarmoq komponentlari qanaqa tuziladi qanday ip adres qanaqa maq adresda tashkil qilinadi ularda o'zaro ma'lumotlar almashishini ssenariy bo'yicha ham to'liq ko'rishimiz mumkin bo'ladi shularni qisqa qisqa aytib o'tib ketamiz demak bu qolgan darslarni keyingi darsmiz davomida bajarib o'tamiz rahmat sog' salomat bo'linglar